Big Shock studiyasi taqdim etadi. Dünya eken işk degen savda. Vah vah pari pari. Ceylan. Köyüme mene sevgime mene ceylan. Labay. Halima opa nima dedingiz? Kimning qo'lidagi sharda Jasurbek Mavlonov deb yozilgan bo'lsa, sahnaga chiqsin shu inson. G'olibni aniqlab, sovrin bilan siyladilar. Mana Rizvongil, sahnada senga siyg'istor qildim. Rizvongil, seni sevaman. Oldida qimmat balovli, o'rtaroqda sazan, orqaroqda kiliki, tepada shiprot. O'rtada oltin balov. Xorazmni ariqlari, ariqlarda baliqlari. Sirro ochaman o'rtoqlar, Abdurahmon Mavlonov, Jasur Mavlonov. Yüzlerini yorup, sözlerini kıpır bulup, çoğun hizmeti görmek. Özlüğümden keçme gel, içme bolam, içme gel. Bırak beni amadım, faizim devletim onam. Bunlar onamlar, umurlar uzak olsun. Bunlar bu canımlar. Yoshlari 90'da. Kuşlaringa kira veraman, kira veraman, kira veraman. Do'stligining baxti bin hayotiga. Jasurbek Mavlonov, qarsigilar. Bormi faqat mening boshimda kimni
emas mening yoshimda. Dunyo ekan ishq degan savdo. Bormi faqat mening boshimda. Kimni aytmas bu ko'ngil shaydo. Kim she'r yozmas mening yoshimda. Olam ko'zimga ming-ming go'zallikka to'lib ko'rindi. Gullar menga oshiq bulbulli she'r daftari bo'lib ko'rindi. Oldi butun fikru xayolim, yetdi dildan orom halovat. Sevgi butun borimni olib Yulduzlar to'shalgan yo'ldan yetaklasin bizni muhabbat. G'amlaringni chiqar ko'ngildan. Shod. Shodlik uchun yaralgan olam, sevmoq uchun berilgan hayot. Assalomu alaykum. Men uchun qadrli aziz muxlislar, mo'tabar buvijonlar, mehridaryo onajonlar, aka-ukalar. Chin dildan aytaman, bugun barchangiz bilan Xalqlar do'stligi san'at saroyida yuzma-yuz ko'rishib, konsert dasturimni sizlarga taqdim etayotganimdan juda ham xursandman. Albatta, to'g'ri tushunasiz, juda ham kuchli hayajondaman. Sababi har bir ijodkor katta sahnaga chiqar ekan, uni zalda o'tirgan ustozlar, hamkasblar va siz aziz muxlislarni sirib bosadi. Bitta o'y paydo bo'ladiki, san'atkorda mani qo'shiqlarim ma'qul bo'larmikin? Zeriktirib qo'ymasmikin degan fikr paydo bo'ladi. Men ustozlarimni, onajonimni duolarini olib, Allohga tavakkal qilib, sizni oldingizga bugun barcha qo'shiqlarimni ijro qilgani konsert dasturimni sizlar uchun taqdim etishga jazm qildim. Barcha qo'shiqlarimni qabul qilasiz degan umiddaman. Barchalarni yaxshi ko'raman. Katta rahmat. Men bir narsani so'raymanki, Allohdan sizlar menga shunchalik e'tibor berib kelibsizlar. Sizlar meni qanchalik yaxshi ko'rsanglar, men ham shunchalik sizlarni yaxshi ko'raman. Alloh sevgan insonlarimdan ayirmasin. Sevgan insonimdan ayirma yo Rabb. Marhamat. Bora sevdim va so'nggi bora yuragim urmoqda so'nmay tobora go'zal sevgimizdan ayirma yora sevgan insonimdan qo'rmoqlik uchun ilk bora sevdim va so'nggi bora yuragim urmoqda so'nmay tobora go'zal sevgimizdan ayirma yora sevgan insonimdan qo'rmoqli kuchim yorab ey yorab sevgan insonimdan ayirma yorab yorab ey yorab sevgan insonimdan ayirma kirar
azoblar bütkül bağrin etler yüreği tamamge fakat del bener sevikli yarını kormağım için yağmur tamçıları esleter onu sağınadı gözlerim daima seni takdir uçraştırdı sendilen mene bir umur yanında olmağım için şarap ey yarab sevgen insanımdan ayırma yarab yarab ey yarab sevgen insanımdan ayırma Tumar raqs ansambli. Qalsa kelib olsun. Bugun konsert davomida muxlislarim fikridan, istaklaridan kelib chiqib, ular xohlagan qo'shiqlarni kuylashga ahd qilganman, lekin dasturimizda yangi qo'shiqlar ham o'rin olgan. Hozirgi qo'shig'imiz aziz ayollarimiz uchun, parilarimiz uchun kuylangan yangi qo'shiq qabul qilasizlar. Bari
sensiz kunmaydı. Hayalimni vasling yorim bir zumga tark etmaydi. Meni go'yo atay atay keling yorim demaysan. Xatlarimga nega nega bir bor javob qilmaysan. Gulli gulli ozorim gulli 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 gulli. Nega seni gülüm deyman gülden çırayı algen sen. İfarini saçıp dilge yürekke ut salgen sen. Erkele verkele bismin etsem koylam çağdır şu anda. Tikenini sençme gülüm dil ağrığı yamanda. Gülli gülli azarım gülli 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 azarım gülli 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 azarım gülli. Yuragimni tilka tilkalab hol so'rashga yaramaysan. Nega menga qaramaysan? Ne bo'ldi deb so'ramaysan. Yurak yurakni tilka tilkalab hol so'rashga yaramaysan. Gulli gulli ozorim gulli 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 ozorim gulli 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 ozorim gulli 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 ozorim gulli. Rahmat, e'tibor uchun. Aynan shu Guli qo'shig'ini poylab turgan ekansiz. Salomat bo'ling, rahmat. Gohida hayotda quvnoqlik ham bo'ladi, o'ziga yarasha g'am tashvish ham bo'ladi. Tashvishlarga ozgina to'lib qolgan paytimizda onamizga ham hattoki sirlarimizni ayta olmaydigan payt ham bo'ladi. O'shanda kimga aytamiz yuragimizdagi gaplarni, kimga yorilamiz? Opa singillarimizga, to'g'rimi yo'qmi? Mana ham opa singillarim bor, juda ham ko'p. Ular bilan dardlashaman, ko'p gaplashaman, maslahatlashaman. Opa singillarim to'g'risida bitta qo'shiq aytib beraman. Orda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim, baxtimga yaxshiyam siz bor, aziz opa singillarim. Orda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim, baxtimga yaxshiyam siz bor, aziz opa singillarim. Azizlarim, suyganlarim, dildan mehr qo'yganlarim, birga davron surganlarim, aziz opa singillarim. Siz borsizki bag'rim butun, bo'lmagayman g'amga tutqun. Shukr qilay siz bor uchun,
aziz opa singillerim. Qorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim. Baxtimga yashayam siz bor, aziz opa singillerim. Biringiz ko'z, biringiz qosh, sal qoqilsam menga sirdosh. Ko'ksimdagi botmas quyosh, aziz opa singillarim. Biringiz ko'z, biringiz qosh, sal qoqilsam menga sirdosh. Ko'ksimdagi botmas quyosh, aziz opa singillarim. Manda ko'ksim kirib, yulduzni binarvon urib. Yuringlar ey menga kirib, aziz opa singillarim. Sizlar meni keragimsiz, hayotdagi tirgagimsiz. Urib turgan yuragimsiz, aziz opa singillarim. Baxtimga siz omon bo'ling, g'amlar ko'rmang, shodon yuring. Farzandlarni baxtin ko'ring, aziz opa singillari. Jiyanlarim baxtin ko'ring, aziz opa singillari. Qorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullari. Xafa bo'lmang, yo'qlolmasam, aziz opa singillarim. Qorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim. Ranjimaysiz, yo'qlolmasam, aziz opa singillarim. Xafa bo'lmang, yo'qlolmasam, aziz opa singillarim. Qani shu kelgan opa singillarimizni barchalarni davramizga taklif qilamiz, shoh qo'shig'imizga. Marhamat! Sog'inganimdan soyim erkam, yolg'izim malikam. Sog'indim, sog'inmadingmi? Sensiz yilda yo'tadi bir on, sog'inch qo'ymaydi ammo. Sog'indim, sog'inmadingmi? Gunohimiz bo'lmasa sevgi, uvolimiz bo'lmasa sevgi. Majnuningman bo'lsang bas layli layli umrim bo'yi. Kutsam ham mayli mayli. Sevgim tufayli mayli sog'indim, sog'inmadingmi? Majnuningman bo'lsang bas layli layli umrim bo'yi. Kutsam ham mayli mayli kutsam kuta. Sevgim tufayli mayli sog'indim, sog'inmadingmi? Sog'inchga ulab yonib ketdim lovullab. Sog'indim, sog'inmadingmi?
bedar eken aşık neytünü sağınarken her günü sağındım sağınmadın mı? Günahımız bolmasın sevgi, uvalımız bolmasın sevgi. Mecnunim ben, bolsayım bas layla layla umrum boye. Kutsam xam mayla mayla, kutsam kutay. Sevgim tufayla mayla, sağındım sağınmadın mı? Mecnunim ben, bolsayım bas layla layla umrum boye. Kutsam xam mayla mayla, kutsam kutay. Sevgim tufayla mayla. Sağındın, sağınmadın mı? Hey, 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 sevgim tufayla mayla sağındım sağınmadın mı? Mecnunim ben, bolsayım bas layla layla umrum boya. Kutsam xam mayla mayla, kutsam kutay. Sevgim tufayla mayla sağındım sağınmadın mı? Jon Mirdadoyev, Tojikistonlik men do'stim. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Rahmat do'stim, xush kelibsiz. Ajoyib xonanda. Do'stim, meni qadirdonim. Konsert berayotganim haqida do'stimga gapirgandim bir 5-6 oy oldin. Tayyorgarlik ko'ryapman desam, do'st endi shunaqa bo'ladi-da, endi shunaqa paytda. Menga bir qo'shiq ilindilar. Tojik tilida ko'lobcha bir qo'shiq ilindi. Bemalol o'tirgan joylarda raqsga ham tushsangiz bo'ladi. G'ulomjon do'stim menga bitta yangi qo'shiq berdi. Do'stim, shu qo'shiqni konsertda ijro qiling. Siz ijro qilganingizda sizni ovozingizda boshqacha yangraydi dedi. Muxlislar qanaqa qabul qilarkin do'stim? Marhamat. کلابی کشک شب خوب منایی ساعت با کرشمه زیبا خانه خواب من بیارایی دختری شوخ چشم کلابی کشک شب خوب منایی ساعت با کرشمه زیبا خانه خواب من بیارایی شکر و گل بسر گلشن مشک و سومنم ناز کن لاله رو خیلب شکر و گل بسر گلشن مشک و سومنم ناز کن بوسوسی لبهای ترت میبرم دل بر سیمین زقنم ناز کن بوسوسی لبهای ترت میبرم دل بر سیمین زقنم ناز کن دختری شوخ چشم کلابی کشک شب بخواب منایی ساعت با کرش و یه زبا خانه خواب من بیارایی دختری شوخ چشم کلابی کشک شب بخواب منایی ساعت با کرش و یه زبا خانه خواب من بیارایی
تو عاشق شیرین سخنم ناز کن جان دلم صدقه قربان تو عاشق شیرین سخنم ناز کن بر دل اگر جا گیرد یاری دیگر این نه منم من نه منم ناز کن در دل اگر جا گیرد یاری دیگر این نه منم من نه منم ناز کن دختری شوخ چشم کلابی کاش یک شب بخواب من آیی ساعت با کرشمه زیبا خانه خواب من بیارایی دختری شوخ چشم کلابی کاش یک شب بخواب من آیی ساعت با کرشمه زیبا خانه خواب من بیارایی Yana bir bor Tumor raqs ansambli. Kunlarning birida ma'murimizning, ya'ni administratorimizning telefoniga, telegramiga bir onaxon xat yozibdilar. Ijozat bersangiz, hozir shuni sizlarga o'qib bersam. Jasurbek, o'g'lim, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ijodingizni yaxshi ko'raman. Mani ham yakkayu yagona o'g'lim bor edi. Uni ham ismi sizikidek Jasurbek edi. Bolaligidan dadasi ikkalamiz katta niyatlar bilan bolamni yaxshi o'qitdik. Katta bo'lgach yaxshi ishlarga joylashtirdik. Yaxshi pul topa boshladi. O'shanda atrofida do'stlari ham ko'p edi. Hayot sinovlari bilan orada ishdan ketdi. Atrofidan ham hamma ketdi. O'g'lim ko'p qarzga botib qoldi. Avvalgi davrlarini ko'p qumsardi. Hamma dardlarini ichiga yutib-yutib faqat aroq ichadigan bo'lib qoldi. Oilasi ham ko'ziga ko'rinmadi sho'rlikni. Uni kundan-kun so'lib borayotganini ko'rish biz ota-onaga juda og'ir edi. Xullas, uni surunkali ichkilik o'z domiga tortdi. Qancha harakat qilsak-da uni bu yo'ldan qaytara olmadik. Bu holat kunlarga, haftalarga, yillarga aylandi. Oxirgi paytlar O'g'lim ko'chalarda, zax yerlarda ichib uxlab qoladigan bo'ldi. Tinimsiz ichkilik uni sog'ligidan butkul ayira boshladi. Qishning izg'irin kunlarida bolam 2 kun uyga kelmadi. Uni izlamagan joyimiz qolmadi. Afsuslar bo'lsinki, muzlagan ariq yoqasida bolamni, muzlagan tanasini topdik. Tez borib bolamni quchoqladim. Uni qo'llarini isitish uchun issiq yuzimga bosdim. Tur bolajonim, tur deb baqirdim. U jim, jonsiz yotar edi. Bolamdan ayrilib qoldik. Farzand dog'ida qoldik. Kelinim va yosh go'dak bolalari orqasidan chirqillab qolib ketdi deb yozibdilar va yana shunday debdilarki, "O'g'lim Jasurbek, agar imkoni bo'lsa, Shu gaplarni qo'shib qilib kuylasangiz ham roziman. Zero go'zal hayotini o'zi jahannamga aylantirayotgan farzandlar bo'lsa, o'z vaqtida go'zal hayotni qadriga yetsin deb yozgan ekanlar. Bilaman, bu mavzu ozgina og'ir. O'zim ham ikkilandim to'g'risi bu mavzu haqida gap ochishga. Ozgina og'ir bo'lsa-da, ma'lum bir insonlar uchun yaxshilikka xizmat qiladi degan maqsadda Onaxonni hayotidan o'tgan voqealarni she'r qilib varoqqa tushirdik va unga kuy bastaladik. Hozir eshitib baho berasizlar. Yana ichdingmi bolam? Tor bo'lib ko'zga olam. Unutib sendan olam Kel yonimga qochmagin Ichma bolam ichmagin Kundan kun ahvoling tang Tanimay hatto otang Qanday eding attang O'zligingdan kechmagin Ichma bolam ichmagin
qilolmay so'zingga jin ko'rinib ko'zingga rahm qilmay o'zingga erta kafan bichmagin ichma bolam ichmagin mastu sarxush filingdan ne sus chiqmas tilingdan ehtiyot bul belingdan bel bog'ingni ichmagin ichma bolam ichmagin qadringni arzon qilib oilangni sarson qilib umringni xazon qilib erta sunib o'chmagin tark etmasdan g'urbatlar kelar balo kulfatlar chaqirmasdan ey ulfatlar qanot yozib uchmagin ichma bolam ichmagin shaytonning og'usini ochmagil ichma bolam ichmagil el ichra egik boshmay tinmaydi ey ko'zda yoshmay qolmayapti ey bardoshmay so'ng armonni ichmagin ichma bolam iltimos ichmagin bolalikda gul eding tili shirin bol eding og'u emas sut ichib alla ayting der eding alla bolam alla yo Alla bolam, alla yo. Alla bolam. Top, top, yuragim top, top, ko'nglim top, top, sirlarim top, top, sen bilan tugab
tugadi ko'p muhabbat sarob to'xta boshqa bu mavzuga qaytmaymiz deb va'da berdi endi sen ham men ham qiynalmaylik ko'rmoz sevar edim sevgimga bo'ldi e'tiroz afsus vaqtimizda chegara bor biroz bizni taqdirimizni boshqalar hal qildi biznichi eshitishmadi xolos Osonmadı aytyorum shunchalar o'zgardim aldaysan meni bunchalar bunchalar yolg'onlaring ko'p qanchalar yo'q men seni unuta olmayman yo'q rahmat yo'q mena unut olmaysan yo'q qani ketdik tushlaringga kiraveraman xayolingda yuraveraman unutgandek bo'laverasan lekin afsuski sevaverasan Daringa kiraveraman Xayolingda yuraveraman Unutganday bo'laverasan Lekin afsuski sevaverasan Jasurbek Mavlonov, qarsangizlar. Assalomu alaykum, shukr aka. Va alaykum assalom. Xo'p. Va alaykum assalom. Bu nizabni niyajidan chiqib qoldi. Kim kiydi nima? Kiydi. Tonni ton kiygiz bo'lsa. Kiydi. Ukamiz, shogirdimiz. Abdulaziz, bitta qarsakinglar bo'lsin, rahmat. Rahmat. Sog' bo'l. Qayiq. Rahmat. Gullar ham oling sizga. Gul berishdan ham juda chiroyli. Ajoyib. Alohida qarsakinglar bo'lsin, Gulyam buva. Doktor Gulyam buva. Sog' bo'ling, rahmat. Xo'p, Jasurga bir chiroyli qarsak chalib qo'ysanglar. Bu yigitni Birinchi bor Yakkaxon konserti. Birinchi bor. Yaqinda Bahrom Nazarov bir hafta konsert berdi. Shunda birga tomoshabin o'tirganimizni mana oldim kelib shukr ekan menda ham 2 kun konsertim bor. Qanaqa bo'lar ekan? Deb rosa hayajonlanyapti. Men aytdim, endi Xudodan so'ra. Xudo xolasa chiroyli bo'ladi. Deb niyat duo qildik. Mana kecha juda chiroyli o'tdi birinchi kuni. Bugun ana ikkinchi kuni. Juda ham to'la zal, shuncha omad tilaymiz. Bir guldiroz qarsak chalib qo'ysanglar. Jasurbek Mavlonov. Baraka top. Sog' bo'lgan. Ay, kiyim almashtir. Albatta, almashtirasan. Nima qilasiz? Ko'rsatishing kerak-ku nima kiyimlaringni. Ustini almashtir, ich qolaversin. Baraka top. Jigarrang, baraka top. Assalomu alaykum. Ana boragan haqiqat. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, hurmatli Jasurbek Mavlonov muxlislari, xush kelibsizlar qadamingizga hasanot. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Ko'rsatganiga shukr, yetkazganiga shukr, boringlarga shukr, mana men shukr. Salomat bo'lishga majbursizlar. Ko'z tegmasin, juda chiroyli, barakat olsin. Mana bugun 2-chi kun o'zi bir Yakkaxon konsert beryapti. Mana shuncha muxlislari bor ekan, o'zi ham xursand, biz ham xursandmiz. Salomat bo'l. Kecha ham san'atkorlarimiz tashrif bilan, bugun ham
ko'rib o'tiramiz. Hozir mana ko'zim tushib turdi. Bahrom Nazarov bir chiroyli qarsak chalib qo'ysanglar. Estradamiz yulduzi. Oppari pari shuppari pari deb mana hamma ham par pari qilib tashadi. Mana bir hafta konsert berdi bu ham. Juda chiroyli konsert qo'ydi. Sağ olsun, salamat olsun, omad tiliniz. Ana kasib uchun Gastroda o'tiribdilar. Xuddi o'zi konsert berayotgandek. Bir Alisher Rahmatullayev bo'lardi. Ulug'bek Rahmatullayev bilan umuman aloqasi yo'q. Ana turib qo'yib bir qarsak chalib qo'ysanglar, bir yo'q qoldi, yana qattiq qo'ziqoringa o'xshab chiqib qoldi paydo bo'lib. Shuning uchun endi mana doktor Gulamni hozir ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Bu endi ukamizni mana internetda ko'ryapmiz, lekin men ismidan bilmayman, ismingizni bilmadim. Bobir Paskuda dedi. Bobir qarsak chalib qo'ysangiz, Bobir men juda bir oxir paytda internetda juda bir chiroyli o'zini yo'nalishi bo'yicha juda bir ijod qilyapti. Maladiz, xursand bo'ldik. Baraka top. Bo'shashtiraman, bos. Menga eng yoqqan joy hali xo'jangi paxta qo'ysan, assalomu alaykum dedi. O'sha zo'r, zo'r. Sog' bo'lgin. Xush kelibsizlar. Mana bugun xojona assalomu alaykum. Mana Jasurbekka onalar ekan bir qarsak chalib qo'ysa, men kecha bilmadim. Jasur Mavlonov onalari o'tiribdilar. Xojonamiz sog' bo'lsinlar. Ularning yonlarida ularning ham onalari buvijon o'tiribdilar mana 80 dan oshganlar, 80 dan oshdilar. Ha, xojona 80 dan oshdilarmi? 90. Mashalloh. Bir qarsak chalib qo'yasiz, yoshaveringlik. 90 yosh onaginam. Navaringiz yaxshi ko'rasiz buni? Jasurni yaxshi ko'rasizmi? Nechinchi navaringiz bu Jasur? Nechinchi navaring? Hisobiga ham yetmasangiz kerak, barakasi tushib ketadi endi. Jasur deding, bo'ldi endi. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling, duo qilib bering shularni. Men bir to'yni ko'rsam kecha aytdim, sizga o'xshagan onaxonni ko'rdim, Gakkustda ekanlar. Men aytdim, onajon, duo qiling, sizga o'xshab yuringsa, menga nima deydilar? Menga o'xshamaysan, bo'g'irsa deb qildilar. Duo qiling, sizga o'xshab yuringsa, menga o'xshamaysan, bo'g'irsa deb qildilar. Nega desam, menga o'xshashing uchun 2 marta erga tegib 8 ta tug'ishing kerak bo'ladi deb qildilar. Shuning uchun yaxshilik bo'lsin, ko'z tegmas. Har bir inson sog' qo'sha qarib baxtli bo'lsin. Yoshlarimizga xosimiz kerak, sababiga chiroyli turmush qurish kerak. Urushishadi, janjal qiladi, lekin hayoti chiroyli bo'laversin. Hazil huzur qilib, xotin aytadi, adajoni siqaring, turmush qurganimizga 20 yil bo'libdi, 20 yil. 20 yil oldin meni sizga kim tavsiya qilgan, kim aytgan shu qizga uylangin deb? Kim aytgansa eri ham bilmadim onasi. O'sha paytda dushmanlarim ko'p edi, degan ekan. Endi hazil qilaman, qovunchirib qo'ysam bo'lmaydi. Xotin! Xotin, men senga xiyonat qildim. Siz xotin ham bo'sh kelmasdan, men ham sizga xiyonat qildim, adasi. Jinni meniki 1 aprel edi. Siz voy meniki 13 moyda edi dermish ham oxirgi. Bilam, har bir inson qo'sha qarasin, baxtli bo'lsin, tinchlik bo'lursin. Men 21 asr bolalarini ko'rsa xosim kerak. Mana sotovi telefon bilan shu necha yosh bola shu bo'lib bolangiz. Necha qani bu yoqqa ketchi, bu yoqqa chiqma. Chiq bu yoqqa. Maktab chiqqanmi? Ke, ke, ke bu yoqqa, ke. Bu yoqqa, bu yoqqa. Qo'rqmaymi? Adingdan kattaman faqat, go'dam katta. Ke. Maktabda o'qiydimi? Ke bu yoqqa. Oting nima edi, bolam? Timurbek. To'g'ri qarayapti mana. Timurbek mana hozir bolalar hammasi telefon biladi. Bular eng baxtli bo'ldi. Mana 3 yosh navaram bor. Shu ham tushu iPhone mana ham biladi, iPhone. Nechinchisini o'qiysan? 2 sinfda. 2 sinf, baraka top. Necha baho olsam maktabda? 5. Maladiz. Yaxshi o'qigan. 3 x 3? 13. 13. Bu spes maktabda o'qiydi, matematika yo'nalishi bo'yicha. Yo'q, karajadan o'zgardi maktabda hozir. O'zgarib ketdimi? Biz ham paytimizni boshqacha edik. Katta bo'lsang kim bo'lasan, Timur? Prezident bo'laman. Voy mallar, bitta qarsak bo'lsin. Bitta qarsak bo'lsin. Har bitta erkak kishi o'zini oilasining prezidenti bo'lishi kerak. 3 x 3 13 bo'lsa, to'chnik bo'lasan, baraka top. Bo'lgan ketisanda. Katta ketib bo'l, o'tir, baraka top. Shuncha bolalaringiz ko'z tegmasin. Yaxshilik bo'lsin, yurtimiz ko'z tegmasin. Yurtimiz kundan kunga chiroyli bo'laveradi. Toshkent. Mana Samarqandni qaranglar, qaniq Samarqandliklar bormi? Oo, Samarqand shunaqa chiroyli bo'lib ketadi, ko'z tegdi. Endi nafaqat Samarqand qolgan viloyatlar ham, bu Samarqand juda chiroyli bo'lib ketdi, lekin ko'z tegmasin. Hammasi zo'r, aeroportlari. Bizani O'zbekiston havo yo'llari xavfsizlik bo'yicha dunyo bo'yicha 3-chi o'rin turgan, 3-chi o'rinda. Hattoki chet eldan keldi ishlagani bizani O'zbekiston havo yo'llari ham zo'rda, mana o'zimiz ham juda ko'p uchamiz chet ellarga, harqata zo'r oborib keladi. Uchuvchilarimizga gap bo'lishi mumkin emas. Hali O'zbekiston havo yo'llarining komissiyasi raisi o'tirsa, hali Germaniyalik uchuvchi kirib ketdi. Qayerdan? Germaniya Berlindan emas. Necha stajingiz bor? 9 yil. Necha marta havo ko'tarilib qo'ngansiz?
750 metre ko'tarilganman, qo'nganman, bo'yin haydaganman. Xo'p, O'zbekiston hayvonlaridan nech pul oylik so'raysiz? Menga 3000 dollar yetadi. Qancha? 3000 dollar. Nima qilasiz 3000 dollarni? 1000 dollar o'zimga, 1000 dollar oilamga, 1000 dollar saqlab qo'yaman. Juda yaxshi o'ylashib ko'ramiz. Kengiz kirsin. Siz Fransiyali uchuvchi, Fransuz. Qayerdan? France, Paris. Nechi stajiz bor? 11 yil. Nechi marta hoy ko'tarilib qo'ngansiz? 1050 marta ko'tarilib qo'nganman, bo'yin haydaganman. Nechi pul oylik so'raysiz O'zbekiston hayvonlaridan? Menga 6000 dollar yetadi. Nima qilasiz 6000 dollarni? 2000 dollar o'zimga, 2000 dollar oilamga, 2000 dollar dam olishga. Juda yaxshi o'ylashib ko'ramiz sizni ham. Kengiz kirsin, siz o'zingiz g'irtosh keldik. Eshag'ardan sonlagin birat. Akajonim tuzumuz. Aka menga 9000 dollar beringlar yetadi. Qancha? 9000 dollar. Ishtahingiz zo'r akajonim. Nima qilasan 9000 dollarni? Akajonim 3000 dollar sizga. Ya o'zbekchilik. 3000 dollar o'zimga. Ye malades yaxshi bo'lay ekansan. Samolyot haydash bilasan? Vabshe bilmayman, qo'rqaman havodan. Kim haydaydi samolyotni? Mana nemis 3000 ga rozi, nemis haydayveradimi shu oxiri? Mana qarsa chalsa arziydi o'zbekga. O'zbekda o'zini ham xafa qilmaydi, birovni ham xafa qilmaydi. Besh baho. Bilam, yaxshilik bo'lsin, rahmat, salomat bo'linglar. Bizda O'zbekistonimizda televideniya rivojlanib ketdi. Bir 20 tadan oshiq kanal bor, lekin ko'proq ko'pchilik o'tirgan bu yerdagi ayollar, ayniqsa ayollar uyga borganda yo Zo'r TV'ni ko'rishadi, yo Sevimli, yoki MyFi, yoki Milliy TV, to'g'rimi? Ko'proq qas kanal qo'yasizda ko'rgan uyga borganda. Ha? Zo'r TV. Sevimli. Sevimlida bir o'tgan yil bir ko'rsatuv bo'lardi. 5 ta qaynona kelin bilan kelardi. Meni qaynonam general degan. Bo'yaptimi shu bo'lmayaptimi? Ha? Bo'lmayapti. Men o'tgan yil ko'rdim shuni hojona. 5 ta qaynona kelin bilan o'tirib ovqat yedi. Tekinga. Oxirida o'tirib nima dedi? Menga yoqmadi bu ovqat dedi. O'ziga bo'ldi. Men bilan bozor qilishni ko'rib hayron qoldim. Ko'rdim, nerimasdan. 200 mingga bozor qilishar ekan, 200 mingga 10 ta odam qonib to'yish kerak ekan. Bo'lmagan gap. Men bilan bozor qilishni ko'rdim. Xafa bo'lmanglar, gadoyga o'xshaydi, tilamchi. Bozorga tushib olgan qaynagan qayna so'radi yig'lab. 6 dona kartishkangizdan berib yuboring, iltimos, dedi. Bozorchi rahmiga endi 6 kartishka berdi, bu yoqqa o'tdi, 2 ta sabzi oldi. Bitta va ukropni o'rtasidan sindirib oldi ya. Rosa itdan pas oylaganda o'zi ham. Tuxum olishiga ko'rib vashi besh ketdim. Tuxumchi bolam qo'liga 1000 so'm beryaptilar-da, 4 ta tuxumingdan berib yubor bolam dedi. Tuxumchi bola ham hayron, qaysi tuxum so'rayapti bular deydi endi. O'tta ikkita tuxum bor, bedanan tuxum bor, to'g'on tuxum bor. Endi ko'rsatuv ma'lum, mana Zo'r TV, Zo'r TV'da hozir vashi ovchiga olgan ko'rsatuv bor. Har kuni kechqurun 7 da beradi, hamma ayollar shuni yotib olib ko'radi. Hozir erkaklar ham ko'ryapti. Qaysi ko'rsatuv? Yor yor voy. Hamma er siragan, xotin siragan o'sha yerda. To'g'ri, men o'zim o'sha yerdaman. Bir kun tayyor chiqib nima dedi? Men erga tegishni yaxshi ko'raman dedi. Mani chap tomonimdan qarasangiz Dinnoza Kubayevaga o'xshayman. O'ng tomonimdan qarasangiz G'iyos Boytoyevga o'xshayman dedi. Voy astag'firlo dedim. Lekin bitta ayol popularni bo'lib ketdi, Telegram tarqaldi. Sarv sochli xotin ko'rdinglarmi? Sarv sochi 50 yildan oshgan. Muhabbat Hamroyeva so'rayaptilar. Qanaqa erga tegish xohlaysiz? Sizlar sana berdilar. Ichmaydigan, yurmaydigan, puli ko'p bo'lsin, boy bo'lsin, uchastkasi bo'lsin, mashinasi bo'lsin. Menga har kuni gul olib kelsin. Menga har kuni sevgi izhor qilsin. Bu qog'oz nima qilar ekanchasiz sahnada endi? Har kuni restoranga olib borsin. Menga mashina olib bersin, chet elga olib borsin, ko'yni olib bersin. Shunaqa er bo'lsa tegaman, dedi Muhabbat Hamroyeva. Unaqa er yo'q-da, yo'q bunaqa er, yo'q. Ani yo'llar to'xtamadi kirmadinglar. Unaqa er bo'lsa o'zimizdan tegaveramiz, singlim, dedilar. To'g'ri, yo'q-da, bunaqa er bormi? Yo'q, yo'q bunaqa er, yo'q, topilmaydi. Xo'p, konsertimiz davom etadi. Endi sizlar zerikib qolmadinglarmi, bolalar? Ha, zeriktilaringmi? Chalklaring kelyaptimi? Hatto shu yuragidan chalasanlarmi? Bari fonogram chalasan, nima qilasan endi? Bitta qarsak bo'lsin-ku, balkon! Ketdi! Qarsaklar, estradamiz yulduzi!
Jasur Mavlanov kuylaydi qarsagilar. Harakat, bo'shashmanglar, bo'shashmanglar, bo'shashmanglar. Поехали, кетті! Көздерді yolanları бар, yüreğide alemleri бар. Sevişide gümanlarım бар, siz zamanı sezmeydi xer. Kündüzüm qorong'u göyan, dertlerim sezmeydi mi ya? Göz yaşım bolar bir derya, siz zamanı sezmeydi xer. Bevafa, bevafa, iken bevafa. Yar nige bevafa, bedava, bedava, yürek bedava. Yok zinde vafa, bevafa, bevafa, iken bevafa. Hey! Yar nige bevafa, bedava, bedava, yürek bedava. Yok zinde vafa. Muhabbet savamlarıdan, topalmay cevaplarıdan, çırçadım kıynaklarıdan, sevamanı sevmaydı xey. Kılıkman işte zortiler, özgege dil verdim ala, bilmayın bir öpman yürek, sevamanı sevmaydı xey. Bevafa, bevafa, iken bevafa, yar nige bevafa. Vafa, be vafa, be vafa, iken be vafa. Yar nige be vafa, be deva, be deva, yürek be deva. Yok sende vafa. Yana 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 sağır, el kadı şamalların
Bir necha yillar avval men ham xuddi sizlar kabi tovonchi bellar qatorida hamkasblarimni, ustozlarimizni, san'atkorlarni konsertlarida men ham xuddi mana shu birinchi qatorlarda o'tirib tomosha qilib o'tirardimki, onalariga gul berib qo'shiq aytishardi. Men ham konsertni rejalashtirayotgan paytimda onamlarga aytdim, siz to'g'ringizda qo'shiq aytayapman, hammani ichida aytaman desam, onam ozgina tortindilar. Qanaqa bo'lar ekan, shuncha odam qarab tursa-ya dedilar. Endi biz o'zbek xalqi har doim ota-onalarimizni chizgan chizig'idan chiqmaymiz, ulardan so'rab ish qilamiz. Shu uchun men shu sahnada yana bir bor, hozir birinchi qatorda meni onam o'tirdilar, men so'ramoqchiman. Ona, bugun siz uchun qo'shiq aytib bersam maylimi? Ruxsat berasizmi? Marhamat, qabul qilasiz. Qo'shig'imizni ham nomi Maylimi ona deb nomlanadi. Hayotda nima mening topganim uch to'rt chaqa bisotda yugurganim chopganim biroq mening omadim fayzim davlatim onam oromim halovatim baxtim jannatim onam Sözleri can kuvveti, sözleri asal onam Hammadan hoş sureti, hammadan güzel onam Ketadi dil zulmeti, nurli çırağım onam Nimetim, ganimetim, meyveli bağım onam Maylimi, maylimi, sizni bir kuchay ona Bag'ringiz mehridan bir to'yib ichay onam Maylimi, maylimi, qo'lingiz opay ona Yuzlarim, ko'zlarim, suyib silab parvona Ushbu qo'shig'im barcha farzandlar nomidan, onajonlarimiz uchun. Yuragimda, yodimda o'sha shirin allalar, ertaklaringiz tinglar. Uçardım o pallalar Hamon yosh bolalardik Erkalaysiz bolam deb Bizni quvonchimizga Quvonch qo'shib olamdik Sozlari jon quvvati Sozlari asal onam Hammadan xush surati Hammadan go'zal onam Ketadi dil zulmati Nurli chirog'im onam Ne'matim, g'animatim Mevali bog'im onam Maylimi, maylimi Sizni bir kuchay onam Bag'ringiz mehridan Bir to'yib ichay onam Maylimi, maylimi Qo'lingiz opay onam Yuzlarim, ko'zlarim Suyib silar
sağ bo'linglar. Rahmat. Bular onamlar, umrlari uzoq bo'lsin. Bular bu jonimlar, yoshlari 90 da bitta qarsak chalib qo'yinglar. Bu yoshlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Men hazillashib siz mardona onasiz deyman har doim borganimda. Chunki 4 ta o'g'ilni yer bag'riga berganlar, lekin shunda ham mardona turadilar har doim. Otamizni, amakilarimizni Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Bu jonimizni umri yana ham uzoq bo'lsin. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Mani bolaligimdan, mani bolaligimdan juda ham ko'p duo qilgan, xuddi onam kabi har doim men uchun duoda bo'lgan Dilbar hoji onamizga ham gul bermoqchiman shu yerda. Umringiz uzoq bo'lsin. Davom etamiz. Bugun meni konsertimga kelibsizlar. Katta rahmat. Shu kelganlarning orasida tug'ilgan kuni bo'layotganlar bormi? Kimni qani? Qani bitta qo'lingizni ko'taring, sizmi? Yana kimni? Sizni. Oho. Bu tarafda ham bormi? Sizlarga men rahmat deyman. Uydagi shuncha ziyofatni tashab, uydagi shunaqa yaxshi kunni tashab, meni konsertimga kelganingiz uchun sizlarga rahmat. Shu uchun men shu agar ruxsat bersanglar, men ham sizlarni yoningizga tushib ashula aytaman. Bugun tug'ilgan kuni bo'layotganlarga meni alohida o'zimni sovg'am bor. Tayyor bo'lib turinglar. Marhamat, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Yuzingizga nurlar ilgan kun dunyoga keldingiz siz oshiq ko'zdik olamga baxt berib siz tug'ilgan kun omadlar ergashsin qadamingizdan rahmatlar ergashsin qadamingizdan baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham gul chechak olsin qadamingizdan tug'ilgan kun tug'ilgan kun Kuningiz muborak bo'lsin Tug'ilgan kun Tug'ilgan kun Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin Qani kimi tug'ilgan kun Yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin Mehringiz his qilib yashaymiz doim Yaratgan asrasin sizni ilohim Sevingim seviling bo'lib chin sirdosh Baxtingizni butun qilsin xudoyim Sevingim seviling bo'lib chin sirdosh Baxtingizni butun qilsin xudoyim Tug'ilgan kun Tug'ilgan kuningiz
bo'lsa tug'ilgan kun tug'ilgan kun tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin Happy birthday to you Happy birthday to you Hey kim tug'ilgan kuningizda keling Yuragimni o'ynama, sevgimni sen o'ynama, o'ynama. Qo'shiqlarimiz ma'qul bo'lyaptimi sizlarga? Zeriktirib qo'ymayapmizmi? Rahmat. Bugungi konsertimda gapirmasam bo'lmaydigan qalb so'zlarim bor, to'g'risini aytsam. Otamdan juda yosh qoldik. Otam juda yosh olamdan o'tdilar, atigi 40 yoshda olamdan o'tdilar. Ko'p o'tmay katta amakim olamdan o'tdilar. Undan keyin kichik amakim olamdan o'tdilar. Alloh ularni rahmatiga olgan bo'lsin. Ular olamdan o'tgandan keyin umuman hayotlari davomida orttirgan ko'p do'stlari bizni yolg'izlatib qo'yishmadi. Ma'nan qo'llab-quvvatlab turishdi. Hayotda
to'g'ri yo'l ko'rsatib, to'g'ri maslahatlarini ayashmadi. Bu narsani bolalikdan guvohi bo'lar ekanman, otamni qo'ydagi menga aytgan so'zlarining mohiyatini endi tushunmoqdaman. Qolaversa, otamga ham bu gaplarni bobom aytgan ekanlar. Shunday dirdilarki, otam haqiqiy do'st orttirgan. Yoningda qanday holatda bo'lsang ham, tushkun holatda bo'lsang ham, yoningda do'stlaring bo'lsa, har qanday holatdan oson chiqib ketasan dedilar. Mana shu sahnagacha yetib kelgunimizcha mana ham yonimda juda ko'p do'stlarim yonimda turdi. Do'stlar orttirdik hayot davomida. Ustozlarim yonimda turdi. Hatto mana shu parda ortida ham men uchun hayajonlanib turgan do'stlarim turibdi. Mana shu sizlarni oranglarda ham o'nlab, yuzlab do'stlarim o'tiribdi. Men uchun hayajonlanib. Qolaversa sizlar ham vaqtingizni ayamasdan men uchun bugun kelgan ekansizlar. Sizlar ham mana bugundan boshlab hammanglar haqiqiy do'stimsizlar. Sog' bo'linglar. Yoshligimdan otam aytardi bir so'z. Eshiging ochiq bo'lsin. Aramasin do'st. Do'st seni qanoting, seni quvvating. Uni izozlagin, topmay kamu kuz. Do'st seni qanoting, seni quvvating. Uni izozlagin, topmay kamu kuz. Do'st, do'st. Aytayin bir so'z, sen meni qanotim, ko'z tegmasin ko'z. Senga kirgan tikan, yuragim tilar. Kasal bo'lib qolma. Otimsilar senga suyanganman vujudim bilan ey sal ko'rinmay qolsang ey o'rning bilinar do'st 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 aytayin bir so'z sen meni quvvatim ko'z tegmasin ko'z do'st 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 aytayin bir so'z sen meni qanotim ko'z tegmasin do'stlarim. Rahmat. Tog'lar bardoshini tilarman senga. Baxtimga sog' bo'lsang kifoya. Yelkanga bosh qo'ysam sog'inganimdan
do'stliginin baxti bin hayotiga. Do'st aytayin bir so'z, sen meni qanotim, ko'z tegmasin ko'z. Do'st aytayin bir so'z, sen meni qanotim, ko'z tegmasin ko'z. Sen beni kanatım, köz değmesin köz. Sen beni kanatım. Vaqtingizga sog' bo'linglar aziz do'stlarim. Programmani bitta buzsam maylimi? O'rtoq rejissyor Sarob. Sarob kabi chorlab tursang har on, yetolmay ortingdan yurak bag'rim qon. Sen menga armonsan, sen menga armonsan, men senga armon doday. Sen menga armonsan, men senga armon. Armonlarim qo'shib, armonlarim qo'shib, armonlarim qo'shib, armonlarim qo'shib kuylayin endi. Yig'lagim keldi. Tim bosgan sahrolar dardim biladi. Egilgan tikanlar bag'rim biladi. Tim bosgan sahrolar dardim biladi. Egilgan tikanlar bag'rim biladi. O'zgalar meni xolimni so'raydi, ko'nglimni izminga bog'layin endi. Oyog'ingni quchib yig'lagim keldi, xayollarim uzun yo'llaringdan ham, sochlarim cheksiz cho'llaringdan ham, xayollarim uzun yo'llaringdan ham, sog'inchlarim cheksiz cho'llaringdan ham. Hech ko'rmayin dedim ko'zlaringdan ham, tashvishlarga yelkam tutayin endi. Oyog'ingni quchib yig'lagim keldi, tashvishlarga yelkam tutayin endi.
istəyir indi Ağrını küçüb yığləyəm kildin Labey Halim apa nima dediz? Ketaman kimlarga qo'y Sensiz u yurtlarda etayin endi Oyog'ingni quchib yig'layim keldi Men seni ketaman kimlarga qo'y Sensiz bu yurtlardan etayin indi Ağrını küçüp yığlayım kildi Tüm basken sahralar derdim biladi İgilgen tikenler bedim biladi Tüm basken sahralar derdim biladi İgilgen tikenler bedim biladi Özgeler beni halını soraydı Köylümü İzmir'e bağlayın indi Ayağını küçüp yığlayım kildi Köylümü İzmir'e bağlayın indi Ayağını küçüp yığlayım kildi Ayağını küçüp yığlayım kildi Ayağını küçüp yığlayım kildi Xushnozaxon. Xorazmliklar bormi? Xorazmchasiga o'ynaymizmi? Ketdik. Xorazmni ariqlari, ariqlarda baliqlari, Xorazmni ariqlari, ariqlarda baliqlari. Yorginamni qiliqlari yondiradi ataylab Yorginamni qiliqlari yondiradi ataylab Arig'idan o'tay desam balig'idan tutay desam Arig'idan o'tay desam balig'idan tutay desam Yorginamga yetay desam qochdi ahay ahaylab Yorginamga yetay desam qochdi ahay ahaylab hey! Bağrıma otun kalabı kazan uçak kılayımı Bağrıma otun kalabı kazan uçak kılayımı Xorazmni arıqları, arıqlarda balıqları Xorazmni arıqları, arıqlarda balıqları Yorginamni kılıqları yandıradı ataylab Yorginamni kılıqları yandıradı ataylab hey! Yandıradı ataylar Karmağıma inimse
mana oltin baliqchin qarmog'imga ilinmasay mana oltin baliqchin qolmas edi dilimda armonlarim tariqcha qolmas edi dilimda armonlarim tariqcha mana tilaklarim emas uni tilagin beray mana tilaklarim emas uni tilagin beray yonidan vafo bilan bir umr uzun turay so'zlar ishqo bilan so'zlaridan o'rgilay xorazmni ariqlari ariqlarda baliqlari xorazmni ariqlari ariqlarda baliqlari yorginamni qiliqlari yondiradi ataylab yorginamni qiliqlari yondiradi ataylab Jasurbek Mavlonov, qarsagilar. Barakatov, juda yaxshi bir baliq haqida ashul etding. O'zi kakras baliq sezoni edi. Buni tilla baliqdi bu tilni hammalarga. Bittasi qishu baliq olib kelibdi, qishu baliq tutibdi, qishu. Og'aylar qattiq oldingsa, pavorotdan dirimshiyapti. Qishu baliq. Sog' bo'l, salomat bo'l. Hurmatli muxlislar, Jasurbek agar gul olib kelgan bo'lsanglar topshirishlik mumkin shu paytdan unumli foydalanib olib Jasurbek qabul qiladi. Marhamat, uzoq yaqindan kelganlar, hurmat qilib kelganlar, oila byudjetiga 3-4 so'm zarar keltirib gullaganlar. Chiroqni yoqib yuboringlar iltimos, tomoshabinlar zaliga. Rahmat. Iltimos. Rahmat. Salomat bo'linglar. Keringlar. Sekin-sekin shoshilmasdan. С России приехали. Рахмат каттакон, Самарканддан келган мехмонларимиз Акмал ака, рахмат, саломат бўлинг. Сизоб бўлсин. Келинглар, олиб келинглар. Устоз, рахмат, саломат бўлинг, катта рахмат. Владик. Бир. Гулоб келганига рахмат. Хожона, рахмат, рахмат. Кичик мухлисимиз. Маньяма. Vay onaginam. Rahmat gullar uchun, rahmat e'tibor uchun kattakon rahmat. Ana mana sinfdoshlarim katta rahmat. Tojikiston sog' bo'lsin, rahmat. Rahmat. Sinfdoshlar nomidan ekan, sog' bo'linglar. Bizga ham tegdi gul. Rahmat. Qo'qondan kelgan mehmonlarimiz. Doktor Gulyanova. Qirg'izistondan kelgan mehmonlarimiz. Gulob kelganiga rahmat, olib kelmaganlarga ham rahmat. Rahmat, rahmat. Sizlar o'zingizlar gulsizlar. Urgutdan kelgan mehmonlarimiz bor, rahmat, rahmat. Ana. Oy, oy. Katta rahmat, marhamat. Buxorodan kelgan, rahmat otajonim. Opajonim doim bizni konsertlarimizni qiladi opajonim. Murizo bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Gullar uchun rahmat. Rahmat. Top bazum. Juda chiroyli gapirish mumkin emas. Rahmat. Gullar uchun rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Sanobar xola Shahrisabzdan. Rahmat. Rizo bo'lsin, rahmat. Gulob kediga rahmat, salomat bo'linglar. Katta rahmat. Gullar uchun katta rahmat. Oy, Buxorodan kelganman. Jigarim qadirdonim. Ana. Aka Jonik. Yana bitta. Aka Jonik. Jonibek ham rahmat. Umringiz sog' bo'lsin. Aka Jonik.
Ana, güllar, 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 güllar. Rahmat, kattakon rahmat. Gülduraz Xarsegiler, Jasurbek Mavlanov. Şükür ekin. Xarsegiler. Juda chiroyli. Agar ijozat bersangiz, men bir insonni tanishtirib ketmoqchiman shu yerda. Mana shu muzikantlarni hammasini boshini bitta joyga yig'ib, bir joyga yig'ib, hozir bir 10 ta odamni yig'ishi o'zi bo'lmaydigan zamon, bilasiz. To'g'ri. Hammasiga bosh bo'lib xizmat qilib, mana shu butun ansamblimizni bir necha yildan beri shakllantirib kelayotgan bir akamiz bor, Murod Domashev. Bitta qarsagilar bo'lsin. Bizning akamiz, qadrdonimiz, har doim konsertlarimizda har doim biz bilan birga. Umrlar uzoq bo'lsin. Birga sostav. Albatta. Ha, terim bo'lgan ekan, Xadridan keldim deb o'ylayman. Bitta joydan emas. Bo'ldi. Gulduraz Xarsiya chalqilamiz, Jasurbek Mavlonov. Baraka top. Yana kiming bo'lsa almashtirib tur. Bormi? Ya, albatta, kanish almashtir. Ya, challaringiz bu. Challarda kelinlik kiyimlar almashtirib chiqadi-yu, shunga o'xshagan bilan ekan. Xo'p, hurmatli azizlar, Alloh omin, omin. Xojona salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Xo'p, hurmatli azizlar, bu yerda bir narsa bor. Agar shu zalda o'tirganlar ichida, tomoshabinlar ichida Jasurbek Mavlonov 4 ta ashaddiy muxlis kerak, sahnaga chiqish kerak. 4 ta ashaddiy muxlis. Bormi Jasurni qo'shig'ini sevib ijro etadigan 4 ta ashaddiy muxlislari? Katta yoshdagilar, yosh bolalar emas, yosh bola. Bo'ldi, bo'lsin, ketib chiqdi. O'tiring, o'tiringlar, ketib chiqdilar. Kecha chiqdilar. Kecha chiqqani yana kelyapti bular. Voy mana deysiz, qarindoshimsizlar deyman mana. Kecha ham chiqib bugun ham ketdi. Mana faqat qizlar yo'q, mana shunday aytadigan qizlar. Qizlar yo'q unda chiqadiganlar. Ye, ye, kidirgan kallar. Kulib turgilar ekan. Mana xo'p, mana 4 ta 5 ta bo'lishdi. Mana shu 4 ta 5 ta yigitlar Jasur Mavlonov haqiqatan ashaddiy muxlislari hisoblanadi. Bular Jasur qo'shig'ini ko'chadan keldingmi? Bular qo'shig'ini menimcha bilishadi, bekor chiqmagan bular sahnaga. Hozir bitta-bittadan tanishamiz. Hamisha Bahor ismlari. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alaykum dedi. Yaxshimisiz, sog'lig'i yaxshi. Rahmat, zo'r ekansan. Qo'qondanmi? Yo'q. Cheles Perval. Da, Karim. Voy, alaykum. Oting nimadi? Karimjon. Karimjon, aynan keting. Kulib turar ekansan endi. Sen shu kulib tushgan ekansan, bu yoqqa o't, bu yoqqa o't. Kulib tug'ina. Va alaykum assalom, ismlari? Avazbek Farg'onadan. Kim? Avazbek Farg'onadan. Avazbek Farg'onadan. Rahmat, bu yoqqa o'tib turing qani. Keling. Ravshan. Ravshan. Toshkentdan. Toshkentdan. Bu yoqqa o'tib. Ismlari? Muzaffar. Namangan. Namangan. Qayerdan? Chortoq. Voy, o'ynalib ketdi, bu yoqqa o'tib. Ha. Assalomu alaykum. Andijondan Asadbek. Asadbek? Shaytanat. Bu yoqqa o'tib. Samarqanddan Asadbek. Salom Asadbek. Ye, maladiz. Bugun Asadbek ekan-da. Xo'p. Valeyim aslan, hamisha bahar gene bu. Ser salam gene bu. Sana atın Karim Can var, Salam Can var işgiri sana atın. Ha, kaç saat şurası Jasur'u? Ustazların koşularını. Azad ve Nazabek. Bu azı Jasur, özü kimi kendisiydi bu adı böyle sen? Ha, şahitlerimi. Kim, atını mı? Mavlanı, Jasur'un Mavlanı. Mavlan Jasur'u bugün hele. Kaç saat şurası? Şu da koşu olan bile hemen de Azad ve Nazarbek Üstaz. Sen Kokan'dan kivatken indi, Udbek Korangır'a girip gitti mi Udbek'e? Cimpin vurmadı mı? Normalli mi? Hop, ben çıksa, kaç? Hop, kaç saat şurası yıkın Azad ben? Ben de, naka, natoru çüşün, naka. Yok, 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 yok. Hop. Jon tushgan bo'lishi ham mumkin. Endi nima qilasan endi? Bo'lib qolgandagi hammanisha bo'lib. Bo'lib, mana nima qilib aytasan? Yo'q, narsa. Bu ko'chib ketgan bo'lganda, bo'ladi, bo'ladi, to'g'rimi? Nima qilasan? Nima bor, bor bo'lsa, ayo, mayli, ayt qaysi shunasini. Kelgin guli. Qani ayt. Kelgin guli, erkalagin da bo'lay. So'zlaringdan shifo Elgin güle
topib sog' bo'layi. Baraka topib sog' bo'lgin, sog' bo'lgin, sog' bo'lgin. Sen bir uyga borgan o'qitib bor o'zingni bitta, yaxshi. Zo'r. Tom bor, tom bor, tom bor. Asosiy maqsad bor. Qo'shiq yetding, zo'r. Ketib qolma shu yerda. Tur. Salomjon shu yerda tur. Ismlar nima edi? Avazbek. Avazbek Farg'onadan. Qaysi qo'shiq Jasur Mavlonov? Akam. Akam? Yet. Bolalikdan birga o'ynagan akam, o'yinchoqlarga siylagan akam, qayg'urib ertamni o'ylagan akam, bugun men ozgina quchganda zafar, bemor bo'lganingda olmadim xabar, olmadim xabar. Jon og'am ulg'aydim xalqoning bo'lay, madoring yo'qmi ayt darmoning bo'lay, kel diydorlashaylik mehmoning bo'lay, yoningda yuksalay men osmon qadar, bemor bo'lganingda olmadim xabar, olmadim xabar. Maradis, xuddi o'zingni konserting bo'layotgandek yurding, yodingda. Akangdan xabar olib tur, ancha bo'ldim akang ko'rmaganing. Akang bormi? O'tib tur bu yoqqa. Yaxshi, yomon emas. Xo'sh. Ha, qarashing, nojo'ya menga xuddi senga mani qarzim bordek qarayapsan. Qaysa shulasi? Sevaverasan. Ah, sevaverasan. Necha yoshsan? 18. Ha, payti uje payt. Et, qaysi nota? R. Fadiyes. İkinci Fadiyes, üçüncü deş. Et. Qan. Qanchalar baxtli edik esingdami qanchalar. Qancha. Qanchalar baxtli edik esingdami qanchalar. Sharmanda. Nima u? Nima bo'ldi senga? Ne titrayapsan bunaqa? Nima bo'ldi? Men salovatim bosyaptimi? Hayajon bo'ldi. Hayajonlanma. Nima titrab ketyapsan? Mag bo'lib qoldi. So'zini bilmasang yodlab chiqqan, yodlagan. Qani aytolmayapsan? So'zini yodlab tur keyin aytasan. Ot bir dakika. Titreme. Müzikant diyen dok kıldın değil mi? Rev, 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 rev. Kelin. Ha ha, dar yopşu sen amelen başın. Hey. Oğlum ne maşul aldın? Yet. Şu deseyiz ustaz, bana bir sevgen kızım var. İsmi Rızvangül. Şutta mı? Hazı bu kilometre, lakin ben vade bir yendim. Sahneye çıkıp sen ismini hoşu yetemendi. Çünkü endi Jasurda nima ayb? Men Jasur ashlasin yetadiganini chaqirganman. Endi sen Rizvongul endi sen bu yerda obro' olib, mana u men chiqdim, Rizvongul mana dedim. Obro' plus olib ketib, endi bo'lmaydi bunaqa. Ha, Jasurgina ashlasinmi? Ha, shuni ayt, qaysi ashlasi? Rizvongul. Ha, Rizvong shunaqa ashlasi bormi? Bor, bor. Ha? Rizvongul bormi? Yo'q. Qizingni oting Rizvongul. Fadiyes. Omadim keldi sevgida Rizvon gule Rizvon gul. Bunga hamma kuldi da sevmay ule Rizvon gul. Qolding menga boylanib
tosh surmanga joylanib qolding menga boylanib yuragimga joylanib o'tirmading o'ylanib sevmay o'lar ismon gul deb biz ketmasak bo'lmaydi yurak bag'rim tinmaydi biz ketmasak bo'lmaydi er g'ururdan kechaymi uyalmasdan uyingda ich kuyov bo'lib yashaymi rizvongul ezvording rizvongul mana rizvongul sahnada senga sevgi izhor qildim rizvongul seni sevaman Ana diyez, bana seni sevamar. Ana ka, bunu. Bana diyez ki, yerinmezsen Rozman Gül, bu topu, şuna şuna dedim. Bana kadar vazı, yani bu trendde indi bu, bu adı indi. Bu hoşum, katta ne değil, ne bana mıydı? Ne var? Ne bana geldi, trendde bu. Kevkem, ne kafiyeti yani, ne oldu? Oylama diyeyim hala. Atı ne miydi? Asad Bey. Asad Bey de sana atı yine. Ne mi, ciddi yaşlı etesem mi? Bevafa. Uylangan mısın? Taşak gitti mi kızın? Şuna kızın sen mi? Ota ne mi taşak gittin kızın ota? Sana duman aklını cönet onge taşak gittin bevafa adı. Kanka bevafa koşuk egen. Dardlarım sezmeydi mi ya Göz yaşım bular bir derya Siz hemen sezmeydi hiç Bivafa Bivafa iken Bivafa Yar nege bivafa Bidava Bidava yürek Bidava Yok sende vafa Bivafa Bivafa iken Bidava Yar nege Kansa girer. Bu teşebbük etken yaramaz kızı ismi ne miydi? Bey vefa kız. Ayt. Yeter, o da ne miydi? Kulağım gitti bu için bilmiydi. İçim yeşmiydi. Et, et. Rozman gül mü yiyem? Dekut. Ama ne ki Rozman? Ki? Asad Bey, Samarkand. Ne mi şöyle? Agam koşkanı et verim Ahçman. Akam koşun. Var var iyi şu aşkına. Zor et bakalım. Bolalikten birge oynagan akam. Oyuncaklarga silagan akam. Kaygurup ertanni oylagan akam. Bugün men azgina kuçkende zafer. Demar bolganingde olmadım haber. Olmadım haber Şangan tağım sen uzin gururun Kalkanım edin ki hammadan zorun Kesel bulma indi ey közüm nurum Bugün men azgını kuşken de zafer Bimar bulganın da olmadım haber Olmadım haber Bu sana aşırı dediğin için o vazı çıkıp etti. Senin sefer aşırı etmen senin tuhum yutukken böyle gitti işte. Glandarın sözlerinde. Bak karseye çağırıp koyalımız. Hop. Mak. Yetesem mi? Adaş mı isem? Yetsin mi? Yet. Thank you.
Ko'zlarida yolg'onlari bor, yuragida alamlari bor, sevishim gumonlari bor, sezaman u sezmaydi hech. Ko'zlarida yolg'onlari bor. Bo'ldi, bolam, rozi qiynalib ketding-ku. Seni qiynalganing ko'rib, men oyoqqa chiqqanim kelib ketyapti. Bo'l, qo'y. San'atkor bo'lma. O'zi san'at jarayon qosida turibdi. Xosdan shuni totib olmoqchi bo'lib, ag'anat olibsan san'atni hoz. Qo'y bo'lar, mana. Bu ham bo'lmadi, bu ham bo'lmadi. Yo, yana bir pas trenovkaga qolasam. Konsert tugagandan keyin aytasan, xo'p, ketib qolmagin. Hamma chiqib ketadi-yu, bitta o'zing turib aytasan mana shu yerda. Qarsak chalib qo'yamiz. Kim chiroyli ijro etdi? Farg'onalik yigit. Lekin mana u salomjon ham yomon qildi lekin. Kulib turar ekan, tirjayib turadi. O'ynanib ketdi. Kulishlaringdan sani mana deb. Voy! Buratino bo'lib ketdi. Xo'p. Sayin, men bu tura qol. O'ziga bugun ochko olgan. Trendni o'zini ko'tarib oldi, dumalonam qo'yib turib, Rizvon guldi, rosa tayyorgarlik. Qanaqa etdi shu bola? Elpaz, senga o'sha gap, tuxum yutib kelgan. Sen siqilma, tashlab ketgan bo'lsa boshqasini topa olasan. Xo'p, birinchi o'rni kimga? Farg'onagami, Namangangami? Farg'onami? Yo, Namanganmi? İkkalovi yaxshi, ikkalovi oldinga chiqlaring. Qani sovg'ani olib keling, ikkita sovg'a. İkkita sovg'a olib kelinglar. Ke, mana. Sen Namanganga, sen ikkalovin o'zi bitta mashinada ketsanglar ham bo'ladi mana. Ahmad choy. Hamma uyda Ahmad choy ichsa kerak. Mana Ahmad choy ichaman. Otamning ismi Ahmad bo'lgan. O'sha adamning choylari mana. Ahmad choy. Damlab sizni eslab o'tirasan. Ammo Ahmad choy ichgan. Mana Rozvangul bilan borib, sen ko'kcho Rozvangul qora choy ichadi. Ikkaloy maza qilib choy ichib. Namasiga qarayapsan buni. Ya'ni yo'lkiringni tushursam ham so'rarsan, yo'lkini berib yuboring deb. Farqi nima sang ichida bormi yo'qmi, rahmat olib ketolmaysanmi? O'zi chiqib trendga olib, mana tushovga olib bo'lding. Shuni o'zi katta gap. Bo'ladi nima? Ye, qo'shaqar baxtli bo'l. Uylanasanmi shunga? Tochni. Rozvangul uylanasanmi? Bo'l, to'yga ketgan, xo'pmi? Bo'l, borsa yana bosib Firozaxon o'tirgan bo'lmasin yana. Rozi bo'lasizlar? Rozi bo'linglar. Rahmat. Qani? Qani? Rahmat. Qani? Nabi. Rahmat deyman. Voy voy, nima ketyapsan? Mashin zo'r bor ekan san. Sen telefoningni tashlab ketmanga. Çarp uğrasam bol değil saat ette. Telefonu intişap etmen ki kereye bulursan. Telefon iyi de, Hakan de. Bol. O şey yap, oktu var vaz yine. Aynen öyle gitti. Şükürullah İsrail'in ki karsakiler azlar. Ooo, rahmet. Cemşit canı. Cemşit hocanı yazıp, ilgari radyolarda cüde kodda başla uçuydular. Ki başlarda saç koymakan degen çıkıp getirdiler ötten. Nega yarash turadi? Baraka toping, soch o'stirib, tomni yoping deydi-yu. Xalqlar do'stligi san'at saroyiga tashrif buyurgan muhtaram aziz mehmonlar, Jasurbek Mavlonovning asl muxlislari, assalomu alaykum. Endi bu yerda hozir Shukrulloh Isroilov ustozimiz shu qo'shiq sevar muxlislar orasida g'olibni aniqlab, sovrin bilan siyladilar. Ha, ya, albatta, barchalarimiz tomonidan tayyorlangan, lekin Jasurbek Mavlonov ham bitta sovg'a tayyorlab qo'ygan, shukr aka. Sovg'asi bor. O'sha sovg'ani egasini aniqlashimiz kerak, nima qilamiz? Endi aniqlaymiz. Hurmatli tomoshabinlar, pastda o'tirganlar, tepada aloqasi, tepada hozir 1000 tadan oshiq shart tushadi. Shart tushadi oldingizga. Endi men oldigacha kelmaydi, endi oldi qatorda hammasi boylab o'tiribdi endi. Yuqoriga. O'zi konsert zal akvariumga o'xshaydi, ja, mana shu akvariumda qara. Oldida qimmat balolar. Oldi qimmat balolar, o'rtaroqda sazan, orqaroqda kilki,
Tepede shuprot. O'rtada rejissyor pultini oldida bitta sochi yo'q, yaltillo balig'i ham o'tiribdi. Oltin balig'. Xo'p, tepadan shar tushadi, faqat yorvormaydi sharri. O'sha oxirgi yormasdan qo'yilibdi narsa paydo bo'lish kerak, shuni aytib o'tamiz. Demak, tepadan shar tushadi, faqat yorvormaydi. Bitta-bitta olib qolasizda, biz aytganimizdek o'sha odam chiqib kelib shu narsa bilan va chiroyli Jasur Mavlonovning sovg'asi bor. Muxlislar tayyormisizlar? 1 2 3 tashlay sharri. Tashayla. Harsaklar. Barabar. Chiroqni yoqinglar. Barabar tashayla. Shar faqat yorilmasin. Ushlab olinglar qo'linglarga. Talashmanglar. Yormanglar sharni. Endi sharga qaranglar. Kimning qo'lida sharga Jasurbek Mavlon deb yozilgan? Kimning qo'lida sharda Jasurbek Mavlonov yozug'i bor? Yozug'i bor odam bu yoqqa chiqsin, muxlis. Kimning qo'lidagi sharda Jasurbek Mavlonov deb yozilgan bo'lsa, sahnaga chiqsin shu inson. Shu insonga Jasurbek Mavlonov tomonidan tayyorlangan maxsus sovrin bor. Bormi yozilgan chiqdimi kimning qo'lida bo'lsa ham? Bormi? Bormi yo'qmi? Ne qo'ymadinglarmi? Mana onaxon chiqyaptilar. Qarsaklarni atab qo'yamiz. Yana. Yo'q, qarsak chalib qo'yinglar. Keling onaxon. Keling. Qo'lingizni bering. Keling. Keling, ehtiyot bo'lib. Qarsaklar qarasin. Sharingizni ko'rsatingchi. Bering, nima deb yozilgan? Jasur Mavlonov. Ismingiz? Rano. Qayerdan keldingiz? Degavotdan. Begavotdan. Kim bilan keldingiz konsert? Oo! Begavot ko'pmi? Wow! Begavot! Men yaxshi ko'raman Begavot. Ko'p boraman. Juda. Kim bilan keldingiz? Qizim, singlim, qaynisinglim. Qaynisingiz. Jasurbek Mavlonov muxlisisiz. Ashaddiy muxlislardan bittasiz. Qizlaringiz ham yaxshi ko'radi. Yashang, salomat bo'ling. Sizga atalgan sovg'a bor Jasur nomidan. Ana shu sovg'ani qabul qilasiz. Gulduros qarsak chalib qo'yamiz. Ana shu Ra'noxon opamizga Artel televizor hamda chiroyli guldasta sizga. Jasurbek Mavlonovning video kliplarini endi Oynai Jahon orqali, Mashq televizor orqali tomosha qilib turasiz. Albatta. Rahmat kelganingiz uchun, ishtirokingiz uchun, eng omadli tomoshabinlar qatoriga kirganingiz uchun sizga rahmat. Nechinchi qatorda o'tiribsiz? Nechinchi qator? 25-mi? 25. U ichida bormi televizor ishi? Bor. Qani kel bu yoqqa, absatta, bu yoqqa. Keling. Ko'tar televizorni, yordam ber. Yordam berasiz? Ko'tar. Kasb uchun galsuruda kelibdi, maladesiz. G'olibimizga qarsagingizni atab qo'yasiz. Maro bo'lsin. Tabriklaymiz. Rahmat hammalaringga, shu konsertga kelganlarga. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Jasurbekda doim muxlisi bo'lib yuringlar. Yashang Ra'noxon opa, marhamat. Bu yerdan tushasiz. Televizorni olib borib, yonlarga qo'yib qo'ying, xo'pmi? Tan olib chiqib ketmagan yana. Ehtiyot bo'ling. Gulduros qarsak chalib qo'yamiz. Biz ajoyib bugungi g'olibamizga. Xo'p, konsertimiz davom etadi. Gulduros qarsaklar ostida yana bir chiroyli qarsak bo'lsin. Estradamiz yulduzi Jasurbek Mavlonov kuylaydi qarsaklar. Hozir qanaqa ketdi. Ceylan, köyüm aman sevgim aman Ceylan. Dillerim beni vayran canıma aylan hey! Ceylan köylüme beni sevgime beni ceylan dillerim beni vayran canıma aylan hey!
ayda bir san alma anjir anar. Yok meni kastım cana. Yok meni kastım cana. Gururum sevgim aşker kılmaz sana. Gözümü otta yanar. Gözümü otta yanar. Ah meni yakşı görgen meyvem anar. Ceylan köyüme meni sevgime meni ceylan. Dillerim meni dillerim meni bayram. Assalomu alaykum. Jasur akam muxlislari. Rahmat, rahmat. Jasur aka, muborak bo'lsin konsertlar. Xudo xolasa yana keyin ko'plab konsertlar berish nasib qilsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Qarang, 2 kun oldin Gulinurning konserti edi. Mana shu Xalqlar do'stligi san'at saroyida sizni konsertingizga tashrif buyurgan edim. Mana navbat menikiga kelgan ekan. Bugun meni konsertimda ham mehmonsiz. Vaqt ajratganingiz uchun sizga alohida rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. To'xtang, to'xtang. Sizdan bir iltimosim bor. Bittagina qo'shiq aytib ketaverasizmi endi? Yo, shoshayapsizmi? Bo'pti, men xalaqit qilsam, uni sal chetroq qo'yib turamiz. Shoshmayapman, lekin muxlislarning o'zi nimadirkina? Xullas haligi qo'shig'imiz bor-u, yangisi. Yangimi? Hali tayyor bo'lmadi-yu, endi ozgina joylari bor. Hali tayyor bo'lmagan bo'lsa, men nima gapirib qo'ydim. Yigit so'zidan, arslon izidan degan gaplar bor. Shuning uchun men hozir so'zimdan qaytsam bo'lmaydi muxlislarni oldi. Yangi qo'shiqni, biz yangi qo'shiq tayyorlayapmiz, hali tayyor emas. Bunga tez kunda klip olamiz. Klipi bilan taqdim qilmoqchi edik, endi men gapirib qo'ydim. İcra qilib bermasak bo'lmaydi. Bo'ldi. Uchun mana shu muxlislarni olqishidan bilib olamiz, maylimi? Aytaylikmi yo'qmi? Aytamiz. Marhamat. Davom qilamiz yangi duetimiz yaratilishi. Qani qarsaydi? Mani yuragimi yaqaru bir. Hey!
hayalımda özün her an. Gece gündüz mənim dayım, yanımda sen. Hey! Yanarım, yanarım, kara kara gözlerin ya. Yanarım, yanarım, bara bara sözlerin ya. Yanarım, yanarım, loppa loppa yüzlerin ya. Yanarım, yanarım, çattır çattır yanarım. Qo'shig'imiz yoqdimi? Tez kunda buni klipini sizlarga va'da beramiz. Tez orada. Albatta. Tez orada klipini sizlar uchun taqdim qilamiz Oynay Jahon orqali. Gulinurni muxlislari chiroyli qarsaklar sadosi ostida kuzatib qo'yamiz Gulinurni. Yana bir bor tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Rahmat. Rahmat. Labida bolam, ko'zida xolam, ko'z munchog'im sog'indim. Labida bolam, qoshi kamonim kelin diyorim sog'indim. Mayin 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 yog'ib keldi yomg'ir, seni menga meni senga uchrashtirsin yomg'ir. Mayin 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 yog'ib keldi yomg'ir, sog'indim-ku yana qancha qancha qilay sabr.
kosa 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 asan san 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 asan mana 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 asan gullar bersam boqmay qiyo labim burar u yo bu yo gaplarimga kirmaydi yo qaysarligim qo'ymaydi yo gullar bersam boqmay qiyo labim burar u yo bu yo gaplarimga kirmaydi yo qaysarligim qo'ymaydi yo menga boqqan ko'zlar qani shirin shirin so'zlar qani lekin ko'ning menda sana shartmi shuncha qiynab mani menga boqqan ko'zlar qani shirin shirin so'zlar qani lekin ko'ning menda sana shartmi shuncha qiynab mani shaka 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 goza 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 asan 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 mana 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 asan shaka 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 goza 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 asan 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 mana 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 asan
azoblar yana vujudimni qiynar azorlar ko'zlarimda qoldi yolg'on nigohlar unutib bo'lmas dilda armonlar yana yuragimni qiynar azoblar yana vujudimni qiynar azorlar ko'zlarimda qoldi yolg'on nigohlar unutib bo'lmas dilda armonlar Samarqanddan Buxorodan Tojikistondan kelgan muxlislarimiz bormi? Sizlar uchun bitta mavriga aytib beraman. Qani barchani raqsga chorlaymiz. Kosa gulab bergin, xanumi xanum Dardimga dava bergin, xanumi xanum Bir kosa gulab bergin, xanumi xanum Dardimga dava bergin, xanumi xanum Bunca zarun alan etesene xanum Bunca zarun alan etesene xanum Vasfinge cevab bergin, xanumi xanum Vasfinge cevab bergin, xanumi xanum Kosa gulab bergin, xanumi xanum Dardimga dava bergin, xanumi xanum Bir kosa gulab bergin, xanumi xanum Dardimga dava bergin, xanumi xanum Men kelsam agar lablaring xandon ursun Men kelsam agar lablaring xandon ursun Qandu asalu navotlar arzon ursun Qandu asalu navotlar arzon ursun Bir kosa gulab bergin, xanumi xanum Dardimga dava bergin, xanumi xanum Bir kosa gulab bergin, xanumi xanum Dardimga dava bergin, xanumi xanum Buxoroni qizlari, ahli diqqat yagona Shahlo ekan ko'zlari, anori dona dona Qo'llarida uzukcha, ahli zamin janona Nigohlari suzukcha Samarqand yigitlari Bali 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 Qomati bulutlari Ah barakalla bali Sozlarida axtibor Bali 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 Nigohida shaxtibor Barakalla bali Doirani chal doirani Qizdirib bir davrani Buxorocha usul bilan O'ynatib bir hammani Doirani chal doirani Qizdirib bir davrani Buxorocha usul bilan Kızları
sen özümge Kızanı koy yerge Batıp gitme terge Neme uçun akmaysan Menge uşagan şerge Asal asal suzi İbi şeker şeker suzi Mende dilin varligin Ayda yaptı kuzi Mokka kirgen uzun Güller birgen uzun Şunasıge hayranman Yorga utmaz suzun Oynat bir açılıp Marvarıt bez açılıp Bas kilemen degenlerini Davranıp acılıp Tumor raqs ansambliga alohida qarsakinglar. Sizlarga kattakon rahmat. Shunchalik vaqt ajratib mani konsertimga kelganingiz uchun. Sizlarga aytadigan qo'shiqlarim juda ko'p. Agar bilaman hech kim ketgisi kelmayapti, to'g'rimi? Qanaqa qo'shiq aytaylik? Ha? Hamma har xil. Aka degan qo'shiqni aytsak, kayfiyatlar tushirib qo'ymaymizmi? Jaylan. Endi Gulinur menimcha ketib qoldi yo'q. Aka ukalarni oqibati to'g'risida qo'shig'imizni o'tgan gal konsertimizda ijro qilganmiz. Endi to'g'risini aytsam, hali sahna ortiga o'tgan paytim ham juda ko'pchilik iltimos qildi. SMS orqali ham shu qo'shiqni iltimos qildi. Bitta shu akani aytib beraylik, mayli, talablarga bayon. Marhamat, aka-ukalar uchun. Bolalikdan birga O'ynagan akam o'yinchoqlarga siylagan akam qayg'urib ertamni o'ylagan akam bugun men ozgina quchganda zafar bemor bo'lganingda olmadim xabar ishongan tog'imsan o'zing g'ururim Qalqonim eding-ku hammadan zo'rim Kasal bo'lma endi ey ko'zim nurim Bugun men ozgina quchganda zahar Bemor bo'lganingda olmadim xabar Gohida beboshlik qildim Tajanglik qildim Ko'p yoshlik qildim Dilxullik qildim Dilxushlik qildim Nomard kimsalardan bo'lmadi samar Bemor bo'lganingda olmadim xabar Haling so'ralmadim Yoshim to'kaman Nega asralmadim, istirob chekaman Qadringa yetmagan, men qanday ukaman Dunyoga keltirgan, bir pushti kamar Bemor bo'lganingda olmadim xabar Gohida hayotni kuzatdim sokin Hatto begonalar jigardan yaqin yanada ochildi ko'zlarim yorqin men go'dak ukangni kechir bir safar bemor bo'lganingda olmadim xabar jon og'am ulg'aydim qalqoning bo'lay madoring yo'qmi ayt darmoning bo'lay Bir didorlashaylik, mehmoning bo'lay Yoningda yuksalay, men osmon qadar Bemor bo'lganingda olmadim xabar
Bolalikdan birga o'ynagan akam, o'yinchoqlarga siylagan akam, qayg'urib ertamni o'ylagan akam. Bugun men ozgina kuchganda zafar, bemor bo'lganingda olmadim xabar, olmadim xabar. Hey, bemor bo'lganingda olmadim xabar, olmadım haber. Endi ruxsat berasizmi? Endi ruxsat berasizmi? Yana yomg'ir yog'diramizmi? Marhamat. Ijozat bersizlar. Yana yomg'ir yog'diramiz. Muxlislarimizni talabiga binoan. Labida bolam. Qani birga. Ko'zida xolim. Birga kelinglar. Ko'zmunchog'im. Sog'indim-a. Labida bolam. Qoshikim onim. Kelin diyoram. Sog'indim-a. Mayin mayin mayin. Yog'ib keldi yomg'ir. Seni menga, meni senga. Uchrashtirsin yomg'ir, mayin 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 mayin, yog'ib keldi yomg'ir, sog'indim ku yana qancha qancha qilay sabr. Nechun xafasan, yuzingni burding, hey, mendan qochasan. Yomg'ir, yomg'ir, yomg'ir ostida keting deding. Mayli keturman menda yorni qaydan topasan. Mayin, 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 yog'ib keldi yomg'ir. Seni menga, meni senga uchrashtirsin yomg'ir. Mayin, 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 yog'ib keldi yomg'ir. Qancha qancha qilay sabr. Qani bu tomo. Ovozingni chiqaring. Assalomu. Yig'latding yo. Kuyib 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 ketdim kuyladding yo. Assalomu, go'zalim-o, osmon yig'lar to'kib yomg'ir yig'latding-o. Mayin, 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 yog'ib keldi yomg'ir. Seni menga, meni senga uchrashtirgan yomg'ir. Mayin, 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 yog'ib keldi yomg'ir. Seni menga, meni senga uchrashtirsin yomg'ir. Hey, aziz muxlislar! Kelganingizga uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi konsertimizda ko'rishguncha. Salomat bo'linglar. Rahmat. Rejissyorimiz Jamshid Hoziniyozov. Alohida rahmat.